Xotin-qizlarning ta'lim olishi, ilmiy faoliyat bilan shug'ullanishi hamda jamiyat hayotida faol ishtirok etishi uchun keng imkoniyatlar yaratilmoqda. Ilm-fan sohasidagi qizlar va ayollar xalqaro kuni munosabati bilan Transport universitetida tashkil etilgan davra suhbati ilm-fan, qizlar, imkoniyatlar va mas'uliyat mavzusiga bag'ishlandi. Bugun dunyoda ilm-fan taraqqiyoti faqat texnologiya yoki investitsiya bilan emas, inson kapitali bilan ham o'lchanadi. Ayniqsa ilm-fanda qizlar va ayollarning ishtiroki barqaror kelajakning muhim shartlaridan biri hisoblanadi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasi tomonidan belgilangan ilm-fan sohasidagi qizlar va ayollar xalqaro kuni munosabati bilan poytaxtimizda talaba qizlar ishtirokida davra suhbati tashkil etildi. Mavzu esa aniq ilm-fan, imkoniyat va mas'uliyat. Hozirgi kunda ko'proq qizlarga e'tibor qaratilayotganligi hamda qizlarni qo'llab-quvvatlaganligi uchun hozir qizlarimiz ko'proq shu transport sohasida, muhandislik sohasida ko'proq bu yil ham qizlarimiz o'tgan yilgidan nisbatan ko'proq oliy ta'limga hujjat topshirishgan, soni ko'paymoqda. U hammasi qizlarni qo'llab-quvvatlash masalasidagi tizimdagi ishlar amalga oshirilganligini yaqqol namunasi. Davra suhbatida ilmiy izlanishlar, innovatsion g'oyalar va startap tashabbuslari taqdim etildi. Mutaxassislarning fikricha, bunday muloqot maydonlari qizlarning ilmiy faolligini oshirishda muhim ahamiyat kasb etmoqda. Prezidentimiz bilan bo'lgan uchrashuvda transport sohasida, ya'ni quruvchilik, muhandislik sohasida ham ayollarimizni o'rnini oshirish kerakligi to'g'risida ularga taklif bergandim va ular buni qo'llab-quvvatlab meni transport vaziriga yordamchi etib tayinlaganlar. Ilk sohaga kirib kelgan paytimda ota-onam hamma kabi o'qituvchi bo'lishimni xohlagan, lekin men o'zim qat'iy turib texnika sohasini tanlaganman va bunda hozir karyeramda ham muvaffaqiyatga erishmoqdaman. Tadbir doirasida yana bir muhim tashabbus amalga oshirildi. Universitetda talabalar farzandlari uchun ona-bola xonasi ochildi. Bu tajriba mamlakatimiz oliy ta'lim muassasalarida ilk bor joriy etilmoqda. Mana ba'zida bog'chaga kechikib qolgan kunlarimiz, qayerga borishni bilmay qolamiz, bolamizni qaraydigan odam ham bo'lmay qolsa, mana shu olib kelamiz. Mana bugun olib kelishimga to'g'ri kelib qoldi. Olib keldim, mana o'ynab o'tiribdi. Ba'zida ko'ramiz, talabalar bolalarini darslarga olib kirishiga to'g'ri kelib qolardi. Bu ularga ancha noqulaylik tug'diradi. Bu yerda esa bemalol olib kelib, o'yin maydonchalariga qo'yib qo'ysa, mana o'yinchoqlar bilan o'ynab bemalol o'tirishadi. Bu kabi yechimlar ta'lim va oilaviy mas'uliyat o'rtasida muvozanat yaratishga xizmat qiladi. Mutaxassislar ta'kidlaganidek, ilm-fan sohasida qizlarning faol ishtiroki bu nafaqat gender tengligi, balki jamiyat taraqqiyoti masalasidir. Ilmli qizlar esa kelajak uchun bilim bilan birga mas'uliyatni ham o'z zimmasiga oladi. Sohiba Akromova, Doston Yoqubjonov, Abdulloh Sultonxo'jayev, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun.